illet izlegenge illettir dünya. Gurbet izlegenge gurbettir dünya. Kim neni izlese topkay beyguman, hikmet izlegenge hikmettir dünya. Men yaşaydigan zamanı keldi diye fahir etken şair, o'zining qolgan butun umrini istiqlol ishiga bag'ishladi. Uning tashabbusi bilan maxsus ekspeditsiya tashkil etildi. Butun viloyat bo'ylab qadam ba qadam kezib chiqilib, o'nlab, yuzlab aziz avliyolar, alloma zotlar qadamjolari, ziyoratgohlari aniqlandi. Bugun Buxoroga kelgan ziyoratchi borki, avvalo 7 pir ziyoratini ixtiyor etadi. 7 pir atamasi Abduxoliq G'ijduvoniydan Bahouddin Naqshbandiygacha bo'lgan pir murshidlar silsilasiga daxldor bo'lib, bu aynan Sadriddin Salim Buxoriy izlanishlari, tadqiqotlari natijasi sifatida ta'omirga kirgandir. Bundan tashqari uning 277 pir nomli tadqiqot asaridan joy olgan zotlarning maqbara va qadamjolari aksari bugungi kunda obod ziyoratgohlarga aylantirildi. Mana biz turgan joy Xo'ja Ismat Buxoriy, Faxriddin ibn Mas'ud rahmatullohi alayhining ziyoratgohlari. Bu joy, bu zoti sharif zamonasining olimi, shoir, sufi, valiulloh zot o'tganlar. Hazrat Navoiy e'tirof etadilarki, Xo'ja Ismatulloh vali Mavoroun Nahrni ulug'laridan edilar. Ikki tilda ijod qilish an'anasini boshlab bergan zot deb o'zlarini ustozlari qatorida sanab o'tgan ekanlar. Bu joyning obod bo'lishi va boshqa ko'plab joylarning obod bo'lishida shoir, olim, ustozimiz Domlo Sadriddin Salimning ham albatta hissalari bor. Chunki u kishi mana shu zotlarni ma'naviy merosini, ularning asarlarini xalqimizga peshkash qildilar. Biz u kishi orqali mana shu ulug' zotlarni asarlarini o'qidik va ularni xalq oldida qilgan xizmatlarini bildik. Domlo Sadriddin Salim Buxoriy she'rlarida yozadir: Umr o'tdi yaxshi yomon qoldi ortda. Umr o'tdi yaxshi yomon qoldi ortda. Bolaligim yog'och otning ustidadir. Bugun meni mindirdilar chubin otga, endi manzil shu zaminning ostidadir. Meni izlab mozorlarga bormang zinhor. Qalb rishtasi shu vatanga boylangandir. Buxoroga kelib qarang takror. Sadriddin ham Buxoroga aylangandir. Sadriddin Salim Buxoriy o'z shahri bilan faxrlanar edi. Dunyoda 5 ta sharaflangan shahar bor. Shulardan biri bizning Buxoroyi Sharif dedi. Uning aqidasicha Buxoroni Buxoroyi Sharif qilgan o'lmas obidalari emas, balki uning alloma farzandlaridir. Abu Hafs Kabir, Imom Buxoriy, Ibn Sino, Naqshbandiy kabilardir. Yo'q, u faqat o'tmish allomalari xayoli bilangina yashamasdi. Balki o'z zamonasidan ham ularni qidirardi va topardi. Usta Amin bobo, Safo Maxsum Buxoriy, Tesha bobo Naqshbandiy, Temur aka G'aniyev kabi donishmand zotlar suhbatini tinglashdan charchamasdi. G'aybulla Assalom, Najmiddin Komilov, Ne'mat Aminov kabi ustozlari uning uchun ibrat timsoli edilar. Dilmurod Nurov, Muinjon Boltayev, Samadjon Azimov, O'lmas Rasulov, G'aybulla Hojiyev kabi ma'rifatli zotlar shoirning doimiy hamnafas, hamqadam do'stlari edi. Ayniqsa uning Buxoriylar avlodi firmasi rahbari Ulug'bek Abdullayev bilan hamkorligi juda ko'p xayrli ishlarga, jumladan Imom Buxoriy, Abu Hafs Kabir, Hojai Jahon filmlarining dunyoga kelishiga sabab bo'ldi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Taqsir. Sizni amir hazratlari
سرایگه چارلمشتر. ال صحیح ات تاریخ اثرلرینگزنی اورگتماقلیقنی اینچنون شاهزادلرگه سباق برماقلیقنگزنی بویردیلر. بو سیز اوچون این اولوغ مروتدیر حضرت. ایشانچ و مروتلری اوچون امیر حضرتلریگه قولدیم. اما عذرمیزنی امیرگه یتقازورسیز. علم طلبگار کتیدن زیرا قولمگن. ایلا طلبگار علم کتیدن قولگن. امیر حضرتلریگه و شاهزادلرگه علم کرک بولسه مرحمت قلیب کلسونلر. من طالب علملرنی تاشلاب سرایگه قندی بولورمن. ارتگه قیامت کنی اللهگه نه جواب قلورمن. عذرمنی قندی بیان قلورمن. Mana shu so'zlaringizni hammasini amir hazratlariga yetkizgumdir. Omon bo'ling. Hassos shoir, olim, tarjimon, o'qituvchi bo'lgan Sadriddin Salim Buxoriy ayni chog'da ma'rifatli bir oila boshlig'i. 5 نفر فرزندنگ مهربان آتسه ججی نبیره لردین سویگلی باباز خلیده اینده اکشی کتاب لرنی جده یخش کردار قچون قیرگه برسلر اگر بر ستگه تول دیرب کتاب اولو کردار هیچ خورون لره کتاب لرنی کتاریب کلیب بول لرنی اول دیگه قویب ایلین لر مزلرگه حکایه اقو بیره من سیزلر بونی مغزینی منگه ایت بیرین لر دیب shunaqa murojaat qilardilar. Bolalar ham ana shu otasidan shu kitobga ko'p mehr qo'ygan edilar. Ana shu sabab bo'lsa kerak, katta o'g'lim ham Toshkent politexnika institutida o'qidi. Bashorajon o'zimizni Buxorodagi Ped institutida o'qidi, ingliz tilidan dars beryapti. Saodat qizim ham ingliz tilidan dars beryapti. Ham shu Buxorodagi institutni tamomlagan. Bahriddin o'g'lim Toshkent sharqshunoslik fakultetini tamomladi. U ham arab tilidan mutaxassis bo'lib yetishdi. Kenjatoy o'g'limiz Shamsiddin bo'y hunarni tanladilar. U kishi ana hunarman ustoga shogird tushdilar. Kostyum, shim tikishni o'rgandilar. Ana shu bolalarimizni har bir yaxshi xislatlarida, o'g'illarimizni, qizlarimizni, nabiralarimizni har bir yaxshi ishlarida men u kishini ko'rib turaman. Men uchun u kishi doimo hayot. Kitoblari, she'rlari, aytgan fikrlari, bolalarga bergan nasihatlari xuddi hozir ko'zimning o'ngida bo'lib o'tayotgandek. Qalbim rishtalari yurtga boylandi. Har ko'kargan daraxt, har yaproq vatan. Onam tuproq bo'lib yerga aylandi. Onamga aylangan shu tuproq vatan. Men shu onam bilan dadamning hayotdagi bir-birlariga bo'lgan mehr muhabbatlari, bir-birlariga bo'lgan samimiy nigohlarini ko'rib zavq olganman. Haligacha eslayman, dadaginamni ko'p do'stlari, yor birodarlari uyimizga kelib turishar edi. Biron marta onamning shu bir eringan vaqtlarini ko'rmaganman. Soat shu ertalab saharga yetib kelishadimi mehmonlari, yarim kecha kirib kelishadimi, dadaginam bir og'iz aytsalar bo'ldi edi. Onam hamma narsalarni hozirlab, tayyorlab qo'ygan vaqtlarida dadam hamma ketgandan keyin uni xursand, shu narsani zir qilibsiz-da. Shunday men xursand bo'ldim. Dadam hayotda onalarini ham juda ham ko'p ardoqlar edilar. Rahmatlik tetaginam esimda bo'rla, maydagina edilar. Ko'tarib, yelkalariga chiqarib, supaga qo'yar edilar. U kishining onalariga bo'lgan shunday munosabatlaridan farzandlarim ko'rsin, ibrat olsin degan shu fikrda shunday qilgan bo'lsa kerak deb o'ylayman.
onalariga bo'lgan mehrlari, muhabbatlari, izzat, hurmatlariga qarab onam ham u kishini shunday izzat hurmat qilganlar. Onam bilan dadamning hayotlaridan hayotlari menga ibrat bo'lib, onam bilan dadamday umr o'tkazishni xohlayman. Uydagi ana farzandlarimning dadasi bilan farzandlarimni ham xuddi shunday mehr muhabbatli qilib o'stirishga harakat qilaman. Mening esimda dadamning shunday bir to'rtliklari o'zi eslayman. Sen hammadan suyukdirsan, suyukliging unutma ayol. Farzand deb dil kuyuksan, kuyukliging unutma ayol. Payg'ambar u avliyolar jahongirga sen ona. Sen hammadan buyukdirsan, buyukliging unutma ayol. Keling azizlar, yana shoir she'rlardan o'qiylik. Zero ular o'z sohibi xususida bizdan da, shoirning yoru do'stlaridan da ko'proq va ko'proq tasavvur bera oladi. Daraxt, sening qo'llaring bisyor. Shoxlaringga kelar havasim. Panjalaring ochiq, beozor, xotam kabi ochiq har fasl. Daraxt, bir-ku bizlarning zamin, osmonimiz bir-ku, ne sabab buncha saxiy sening qo'llaring? Uyalaman qo'limga qarab. Sadir akaning bir she'rida hikmat izlaganga hikmatdir dunyo degan misra bor. Bu misra shunchaki tizilgan so'zlar emas. Bu Sardin Salim Buxoriyning yurak sadosi, aqidasi, e'tiqodi edi. Mabodo biror kelib Sadrin akadan hayotdan bir nolib bir narsa deydigan bo'lsa agar, Sadrin akadaning aytadigan bir gapi bor edi. Taqsirjon, zerikmang, bunda ham bir hikmat bor. Chunki o'zi o'sha aytgan hikmatga o'zi hamisha amal qilardi, har bir narsadan hikmat izlashga harakat qilar edi. Har nafas olmog'imiz bu umr imoratidan bir g'ishning ko'chib tushishidir deganida Naqshbandiya namoyondalardan biri Maxtum Azam hazratlari. Shunday, vaqt yugurik, umr o'tkinchi. Bugun xabar keldi, paymona to'ldi. Bugun bir gul hayot bog'idan so'ldi. Kitob yetim qoldi, do'st yetim qoldi. Bugun xabar keldi, Sadriddin bo'ldi. Afsuski shoirning bu bashorati juda erta sodir bo'ldi. U 2010-yilning 10-mart sanasida 63 yoshida vafot etdi. O'zi aytganiday, yozuv stolida hali nuqta qo'yilmagan bir qancha she'rlari, badiyalari, tadqiqotlari, kitoblari yetim qoldi. Farzandlari, do'stlari yetim qoldi. U haqda do'stlari, muxlislari tomonidan marsiya dostonlar, she'rlar yozildi, yozilmoqda. Sog'inchli, armonli yodnomalar. O'sha ta'ziya kunida ertalab janoza namozi o'sha Buxordagi eng katta masjidi kalonda o'qildi. Shu masjid to'lib ketdi. Faqat Buxoro shahridan emas, tumanlardan kelgan odamlar juda ko'p bo'ldi. Bu kishi Buxoroning buyuk odami edi. Juda oddiy odam, lekin buyuk odam edi. Biz sadrinsiz yashashimiz qiyin bo'ldi. Shuning uchun mana shoir Samandar voyit she'r doston yozdi. Mani o'zim turkum she'rlar qildim. Lekin baribir o'zimizni ovutmoqchi bo'lamiz, baribir ovutib bo'lmaydi. Sadrinday buyuk zot kelish qiyin. So'nggi so'z. Bu dunyodir asli bir kam. But qilgani keldik biz. Dilga shayton sherik hardam. Maf etgani yeldik biz. Bu dunyoni kemtigini ishqi borlar to'ldirar.
Şeyton degen ul layinni nafsi kullar öldürar. Şu maksadda yaşadım men. Umrum zayi ketmadı. Oşup öttüm köp davandan. Şeyton makri ötmadı. Pok keldim o yaşadım pok. Yığlaganni kuldurdum. Kimni körsam gam alamnok. Kalbin nurga töldürdüm. Öz umrumdan razı bölüp şundan mamnun ket yapman. Dua alıp, dua kılıp, manzilimge yet yapman. Mensiz kalıp bıradarlar, alam çekip gam yeman. Meni körmey davralarda, örnü boşku kam deman. Mensiz bilen aval giday, ruhan birge böleman. Osmanda oy porlaganda, undan bakıp kulaman. Şunda diller topar taskin, dünya tuyulmaz bir kam. Birodarlar, bo'lmang g'amgin, shayton tortsin g'am alam. Shunday mahzun daqiqalarda shoirning nekbin satrlari go'yo senga tasalli, taskin berishga oshiqqandek xayolingga quyilib keladi. Dard kelsa, g'am kelsa, yutdik biz. Kuttik biz, kuttik biz, kuttik biz. Qabr deb atamang bu joyni. U uydan bu uyga o'tdik biz. Ustozimizning oxirati obod bo'lsin. Mo'jiza behisob dunyoda. Mo'jiza muhabbat, sadoqat. Biz uni axtardik piyoda, biz uni axtardik betoqat. Biz shuhrat ortidan ketmadik, yurmadik qing'irlik yo'lidan. To'g'ri so'z gapirdik behadik, boqmadik birovning qo'liga. Kimgadir yurmadik suyanib, birovni etmadik biz qalqon. Ezgulik yo'lida jon olib, ezgulik yo'lida berdik jon. Bo'lmadik birovlar odami, tobelik ustidan kuldik biz. Zulmatdir undaylar olami, yorug'lik odami bo'ldik biz.